So'nggi yillarda mamlakatimizda korrupsiyaning oldini olish va unga qarshi kurashish, davlat va jamiyat qurilishining barcha sohalarida korrupsiyagin omillarga chek qo'yishga qaratilgan keng ko'lamli islohotlar izchil amalga oshirilmoqda. Davlat organlari zimmasidagi vazifa va funksiyalarni bajarishda yuzaga keladigan korrupsiyaga oid xavf-xatarlarni baholash tizimini takomillashtirish hamda davlat xizmatiga halollik standartlarini joriy etish bo'yicha ishlar amalga oshirilmoqda. Ajeniyaz nomidagi Nukus Davlat Pedagogika Institutining Eliqala tuman pedagogika fakultetida Eliqala tuman ichki ishlar bo'limi va prokuratura hamda boshqa mas'ul tashkilot xodimlari tomonidan fakultet talabalari va ularning ota-onalari hamda malakali o'qituvchilar bilan o'tkazilgan uchrashuvda mamlakatda byurokratik to'siqlarni bartaraf etish va yashirin iqtisodiyotni qisqartirish bo'yicha tumanda qay tarzda choralar ko'rilmoqdaligi hamda korrupsiyasiz soha loyihalari amalga oshirilmoqdaligi bo'yicha va albatta mamlakatimizda oliy ta'limga, yoshlarning oliy ta'limga ega bo'lishi uchun yaratilgan sharoit va imkoniyatlar haqida so'z yuritildi. Biz korrupsiyaga qarshimiz mavzusida davra suhbati o'tkazildi. Davra suhbatiga 50 kala ichki ishlar bo'limi xodimlari, 50 kala prokuratura xodimlari, ham milliy xavfsizlik xodimlari, hamda 50 kala pedagogika fakultetining professor o'qituvchilar va talabalar bilan birgalikda va ularning ota-onalari bilan davra suhbati o'tkazildi. Davra suhbatida asosiy masala talabalarning bugungi kunda davlatimiz muhtaram prezidentimiz tomonidan bo'lgan talablar va istaklar bo'yicha suhbatda davra suhbatlari o'tkazilib, mana shu suhbatda suhbat davomida talabalarning zamonaviy talaba, zamonaviy kadr, zamonaviy o'qituvchi bo'lib chiqishlari uchun tushuntirish ishlari olib borildi. Shoranda aytib o'tishi joizki, korrupsiyaga qarshi kurashish samaradorligini tubdan oshirish bo'yicha belgilangan vazifalar korrupsiya holatlarining sabab va shart-sharoitlarini aniqlash, ularni bartaraf etishning ta'sirchan tizimini yaratishni taqozo etmoqda. Shuning uchun ham bugungi kunda tumanda mas'ul soha vakillari va xodimlari tomonidan korrupsiyaga qarshi kurashish uchun barcha turdagi choralar ko'rilmoqda. Ushbu korrupsiyaga qarshi kurashamiz mavzusida o'tkazilgan talabalar va ularning ota-onalari hamda o'qituvchilar bilan uchrashuvda ichki ishlar bo'limi va prokuratura xodimlari talabalarga korrupsiya nihoyatda ijtimoiy, siyosiy vayronakor kuch, uning oqibatida milliy iqtisodiyotga putur yetishi, ijtimoiy tengsizlik chuqurlashishi, xalqning davlat boshqaruvi hokimiyati organlariga ishonchi yo'qolishi, uyushgan jinoyatchilik kuchayishi, jamiyatda ma'naviyat izdan chiqa boshlanishi va korrupsiya oqibatida kelib chiqadigan noxush hodisalar ro'yxatini yana davom ettirish mumkin. Korrupsiya buzg'unchilik tabiatiga ega ekani uchun ham insoniyat jamiyat qadim zamonlardan boshlab unga qarshi kurashib kelishini tushuntirib o'tdilar. Uchrashuv davomida talaba yoshlar tomonidan savollar berildi va ular bu savollarga to'liq javoblar olishdi. Darhaqiqat, yoshlar, ayniqsa talabalar o'rtasida bu kabi uchrashuvlarning o'tkazilishi ularning kelgusida ishga joylashish va ayni hozirgi o'qish davrida ham korrupsiyaga yo'l qo'ymasliklariga hamda o'z huquqlarini anglab yetishlariga xizmat qiladi.